Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz bosh sikletsizlar kenja tipi tuzilishning asosiy belgilari va sistematikasi. Tip xordallar. Bu tip 4 ta kenja tipi bor. Bular quyidagilar: chala xordallar, bosh sikletsizlar, lichinka xordallar va bosh sikletlilar. Bosh sikletsizlar sinf xordaboshilar. Xordaboshilar ikkita urug', bitta turkum va bitta oilaga bo'linadi. Xordaboshilar urug' lansettiklar, ikkinchi urug' simmetriyasizlar, turkum lansettik-simonlar, oila lansetniklar. Lansettiklar oilasi bu oila 3 ta kichik oilaga bo'linadi. Amfibioksid lansettiklar, oddiy lansettiklar, epogenikt lansettiklar. Bosh sikletsizlar haqiqiy dengiz hayvonlari bo'lib, ko'pchilik turlari suv tubida hayot kechiradi. Bu kenja tip vakillari hayoti davomida xordallar tipining tuzilishi xususiyatlarini saqlab qoladi. Ana shu sababdan bosh sikletsizlar xordallarning kelib chiqishini tushuntirishda katta ahamiyatga ega bo'ladi. Lansettikni birinchi marta Pell Lans 1774-yil tasvirlab bergan, lekin olim uni mollyusklar tipiga kiritgan. Keyinchalik ayrim zoolog olimlar lansettikni balxar sinfiga kiritishgan. Faqat embriolog Kovalovskiy lansettikni haqiqiy xordali hayvon ekanligini va u lichinka xordallar bilan umurtqalar kenja tipi o'rtasida turuvchi oraliq forma ekanligini ko'rsatib berdi. Bosh sikletsizlardan Qora dengizda tarqalgan Yevropa lansettigi Brachysteoma lanceticum yaxshi o'rganilgan. Tashqi turishi va hayot kechirishi lansettikning uzunligi 5-8 sm keladi. U dengizning sayoz qismida qumga ko'milib hayot kechiradi. Qumda hayvonlarning faqat oldingi qismi chiqib turadi. Suv yuzasidan suv tubiga cho'kayotgan mayda organik qoldiqlar bilan oziqlanadi. Lansettikning bosh qismi rivojlanmagan. Cho'ziq, tanasi ikki yon va tomondan siqilgan. Oldingi va keyingi tomonlari ingichkalashgan bo'ladi. Buni haqiqatdan ham ko'rishimiz mumkin. Lansettikning tuzilishini, demak lansettikning uzunasiga kesmasini ko'rishimiz mumkin. Mana ichki tuzilishlari, har bir o'rinlari rasmda ko'rsatilgan raqamlar bilan. Lansettiklar tanasining oldingi uchida pastga qaragan va sezuvchi o'simta qamragichlar bilan o'ralgan katta og'iz oldi barankosi bo'ladi. Lansettikning orqa qismida bo'yniga tomon cho'zilgan pastga yelka suzuvchi qanot mavjud. Dumi keng suzuvchi qanotlari bilan o'ralgan. Shaklan nayza yoki tibbiyot asoslanmasida o'xshaydi. Qorin tomonining orqa qismida dum osti suzuvchi qanoti o'rnashgan. Og'iz oldi barankasining oxirida gavda pastga ikki yon tomonda bir-biriga parallel o'rnashgan ikkita vertebral burma bo'lib, bu burmalar gavdaning orqa uchiga qismlari